Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar, efirda kun mavzusi ko'rsatuvi. Bugungi mavzuyimizda biz tabiiy va suyultirilgan gaz ta'minotidan xavfsiz foydalanish hamda 2025-2026 yilgi kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari xususida so'z yuritamiz. Bugun studiyamizga Hududgaz Samarqand gaz ta'minoti filiali mehnatni muhofaza qilish, ekologiya va sanoat xavfsizligi bo'limi boshlig'i Jasur Jumanov hamda gaz ta'minoti obyektlaridan samarali foydalanish bo'limi yetakchi mutaxassisi Jasur Mamirovlarni studiyamizga taklif etganmiz. Studiyamizga xush kelibsiz. Tabiiy va suyultirilgan gaz iste'molchilarini gazdan xavfsiz foydalanishi bo'yicha qilinayotgan ishlar xususida gapirib o'tsangiz. Hududgaz Samarqand gaz ta'minoti filiali tizimiga qarashli suyultirilgan va tabiiy gaz bilan ta'minlash bizlarda shoxobchalar bor, greslarimiz bor. Bulardan aholi va iste'molchilarimiz tabiiy va suyultirilgan gaz iste'molchilari o'z ehtiyojlari uchun foydalanadi. Bu albatta juda ham yaxshi. Ammo shu bilan birgalikda tabiiy va suyultirilgan gazdan xavfsiz foydalanish qoidalariga rioya qilinishi birinchi talab etiladigan dolzarb masala bo'ladi bu. Sababiki tabiiy gazdan foydalanish iste'molchilarga bir qancha qulayliklar keltirishi bilan birgalikda bir qancha baxtsiz hodisalarni ham keltirib chiqish xavfi ham mavjud. Sababi ozgina e'tiborsizligi, texnika xavfsizliklariga, qoidalariga rioya qilmasligining oqibatida chaqnash yoki bo'lmasam is gazidan zaharlanish holatlari, juda og'ir ahvollar, vafot etish holatlarigacha ham holatlar kuzatilib kelmoqda. Respublikamiz bo'yicha bu to'g'rida targ'ibot tashviqot ishlari amalga oshiriladi. Jumladan viloyatimiz miqyosida ham juda katta ishlar amalga oshirilyapti. Yil davomida doimiy ravishda mahalla raislari bilan birgalikda seminar suhbatlar o'tkaziladi. Maktablarda yoki bo'lmasam odam gavjum bo'ladigan bozorlarda bir qancha bizlar tadbirlar o'tkazamiz. Bu to'g'rida iste'molchilarni tabiiy gaz va suyultirilgan gazdan xavfsiz foydalanish bo'yicha video roliklar ko'rsatib beriladi. Eslatmalar, bukletlar tarqatilyapmiz. Mana misol uchun bir yil davomida biz 10.421 dan ziyod aholi iste'molchilariga, tabiiy va suyultirilgan gaz ta'min iste'molchilariga bukletlar tarqatilgan, eslatmalar tabiiy va suyultirilgan gaz yo'nalishida gazdan xavfsiz foydalanish qoidalarini ko'rsatilgan bukletlar, eslatmalar tarqatib boriladi. Bundan tashqari bizlarda viloyatimizda har bitta tumanda, ya'ni 16 ta shahar tumanda xavfsiz gaz degan guruhlar ochilgan, Telegram guruhlarimiz. Norasmiy kanal bo'lgani bilan o'zimizning ichki buyruq bilan asosda qilingan. Bu gaz bilan bog'liq bo'lgan har qanday savollarga javob beriladi mutaxassislar tomonidan. Har qanday gaz bilan bog'liq bo'lgan savollarga javob beriladi. Bundan tashqari har kuni har bitta tumanda, har bitta o'sha guruhga 8 tadan 12 tagacha, bu degani bir oy davomida 3000 dan ziyod eslatmalar, videoroliklar, gazdan xavfsiz foydalanish qoidalariga rioya qilish qanaqa tartibda bo'ladi? Gaz qoidalariga misol uchun rioya qilmagan holda uning oqibatlari nimalarga olib kelishi to'g'risida videoroliklar joylab boriladi. Bu bizga kunlik vazifa qilib olingan xodimlarimizga. Ular kunlik birinchi qiladigan vazifasi ertalab ishga kelishidan ana shu guruhlar bilan shug'ullanadi va har qanday gaz bilan bog'liq savollarga javob berib boriladi. Va biz shu narsani ham yo'lga qo'yganmizki, har bitta tumanlardagi mahallalar kesimidagi o'sha gaz xodimlariga biriktirilgan mahallalarda mas'ullari bor. O'sha mas'ullarni telefon raqamlarigacha biz har kun joylab boramiz. Sababiki gaz bilan bog'liq masalada ular to'g'ridan to'g'ri o'sha mutaxassis o'ziga bilan bog'lanib masalalarini joyida hal qilish tizimini ham yo'lga qo'yganmiz. Umuman Jasur aka, tizimda mehnat qiluvchi ishchi xodimlarning mehnat muhofazasi bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilyapti? Biz mehnat muhofazasi bo'yicha mana bu kuni kecha 28 aprel butun dunyoda, butun jahon mehnat muhofaza qilish kuni munosabati bilan biz tadbirlar o'tkazdik, seminar suhbatlar o'tkazdik.
mehnat muhofazasi bo'yicha hududga Samarqand gaz ta'minoti filialiga qarashli 16 ta shahar tuman gaz ta'minoti bo'limi, 6 ta gaz taqsimlash shoxobchasi va yana xizmatlar mavjud. Bu xizmatlarda ishlaydigan umumiy 1000 dan ziyod ishchi xodimlarni mehnatini muhofaza qilish bo'yicha, ularni ish joylaridagi ish sharoitini yaxshilash bo'yicha viloyatimizda Respublika hudud gaz tomonidan bizlarga ko'rsatilayotgan bir qancha amaliy yordamlari misolida sharoitlar yaratib berilmoqda. Jumladan zaharli ish hisoblanadi bizlarda gaz bilan bog'liq ishlar. Bu zaharli ishlarda ishlaydigan ishchi xodimlar uchun har oyiga 8000 litrdan biz qatiq mahsulotlarni tarqatamiz. Bundan tashqari shaxsiy himoya vositalari bilan ta'minlangan to'liq. Bundan tashqari bir yilda bir marta biz ishchi xodimlarni tekin tibbiy ko'rikdan o'tkazib beramiz. Bu nima ishlar jadval asosida 2-3 yildan beri shu narsa yaxshi yo'lga qo'yildi deb aytishim mumkin. Sababi tibbiy ko'rikdan to'liq 100% o'tib kelinyapti xodimlarimiz. Bundan tashqari ish xodimlarimizni o'z vaqtida mehnat ta'tillarini olish, sanatoriyalarga borib, dam olish maskanlariga borib, dam olish tizimlari yo'lga qo'yilgan. Ishchi xodimlarni ish sharoitida ularni ishlash muhitini yaxshi yaratish maqsadida biz shaxsiy himoya vositalari kabi bir qancha jihozlar bilan ta'minlangan, maxsus kiyimlar bilan to'liq ta'minlangan, oyoq kiyimlar bilan to'liq ta'minlangan, yomg'irda kiyadigan maxsus kiyimlar bilan alohida ta'minlangan. Bu narsalarni biz albatta aytib o'tishimiz kerak, sababi bu mehnatni muhofaza qilish yo'nalishiga kiradi. Sababi ishchi xodimlar o'z ish joylarida mehnat sharoitlari bilan to'liq ta'minlangan bizning tizimda. Bugungi kunda biz mehnat muhofazasi bo'yicha ishchi xodimlarni doimiy ko'nikmalarini oshiryapmiz. Masalan, ularni bilimlarini sinovdan o'tkazamiz. Har qanday holatda ularni har bittasi o'zining vazifasidan tashqari favqulodda holatda harakatlanish tizimi yo'lga qo'yilgan. Bu to'g'rida bizlar amaliy mashg'ulotlar, o'quv mashg'ulotlari o'tkazib boramiz. O'quv mashg'ulotlarini gaz taqsimlash shoxobchalarida, ya'ni suyultirilgan gaz ballonlarini to'ldirish shoxobchalarida har oyda bir marta o'ziga qulay vaqtni belgilangan jadval asosida gaz ta'minoti bo'limlarida bir chorakda bir marta mana shu o'quv mashg'ulotlarini o'tkazish doimiy qat'iy vazifa qilib qo'yilib, bu ishlar amalga oshirilib borilmoqda bugungi kunda. Ya'ni o'quv mashg'ulotlari orqali umuman gazdan foydalanishda xavfsizlikka rioya qilish, masalan, har xil turli xil chaqnashlar, yong'inlar sodir bo'lgan, to'g'rimi? Shunday. Chaqnashda bo'lgan holatda qanaqa harakat qilish tartiblari bizda o'rgatib boriladi. Bu bo'yicha yo'riqnomalar o'tiladi. Ishchi xodimlarimiz bundan tashqari har kunlik yo'riqnomadan o'tiladi. Ularga har kuni ish davomida qanaqa harakatlanish to'g'risida kunlik muntazam tushunchalar berib boriladi. Jasur aka, aholini tabiiy gaz bilan bir me'yorda ta'minlashda tizimda qanday ishlar amalga oshirildi? Shu xususida to'xtalib o'tsangiz. Hudud gaz Samarqand gaz ta'minoti filiali tomonidan shahar tuman gaz ta'minoti bo'limlarida aholini bir maromda barqaror tabiiy gaz bilan ta'minlash maqsadida bir qator ishlar amalga oshirildi. Jumladan o'tgan 2024-yilda jami viloyat bo'yicha 27,1 kilometr gaz tarmoqlarini rekonstruksiya qilish va mukammal ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Shundan manzilli dastur asosida 11,7 kilometr. Bundan tashqari tashabbusli budjet dastur asosida 207 kilometr. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2024-yil 23-iyuldagi 05/1-27-62 son topshirig'i asosan 803 kilometr. Bundan tashqari Bulung'ur tumanida 1,5 kilometr, Ishtiqon tumanida 2,9 kilometr gaz tarmoqlarida mukammal ta'mirlash va rekonstruksiya qilish ishlari amalga oshirildi. Natijada 13 mingdan ziyod aholi xonadonlarini tabiiy gaz ta'minoti yaxshilashga erishildi. Shu bilan birga 44 ta gaz taqsimlash qurilmalarida mukammal ta'mirlash, 6368 ta gaz taqsimlash qurilmalarida taftish qilish,
979 kilometr gaz tarmoqlarini bosim ostida zichga sinash va havo bosimi yordamida tozalash, 448 kilometr yer osti gaz tarmoqlarini maxsus uskuna yordamida holatini tekshirish va 218 kilometr gaz tarmoqlarini estetik jihatdan tartibga keltirish va bo'yoqlash ishlari amalga oshirildi. Aynan qaysi tumanlarda ko'proq mazkur ishlar amalga oshirildi? Mazkur ishlarimiz ta'mirlash va mukammal rekonstruksiya qilish ishlari Samarqand shahrida, Pastdarg'om tumanida, Payariq tumanlarida amalga oshirildi. 2025-2026 yilgi kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari haqida to'xtalib o'tsangiz. 2025-26 yillar kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish doirasida bizlarda ishlar rejalashtirilgan bo'lib, gaz tarmoqlarini mukammal ta'mirlash va rekonstruksiya qilish 24,7 kilometr, gaz taqsimlash punktlarini mukammal ta'mirlash 51 dona, gaz taqsimlash punktlarini taftish qilish 6272 dona, gaz quvurlarini bosim ostida zichga sinash va havo bosimi yordamida tozalash 1079 kilometr, yer osti gaz quvurlarining holatini tekshirish 2413 kilometr va gaz quvurlarini estetik jihatdan tartibga keltirish 274 kilometr rejalashtirilgan va bugungi kunda ushbu ishlar reja grafik asosida amalga oshirilmoqda. Umuman bugungi kunda qaysi tumanlarda keng ko'lamdagi ta'mirlash, rekonstruksiya qilish ishlari olib borilyapti? Bugungi kunda rekonstruksiya ta'mirlash ishlari Narpay tumanida, Pastdarg'om tumanida, Bulung'ur tumanida ishlar amalga oshirilmoqda. Ma'lumotlar uchun rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetmoqda. Sizlar bilan keyingi dasturlarimiz orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.